Assalomu alaykum, hurmatli qadirdon va aziz tumanimiz ahli. Hammamizga ma'lumki, Sarosiyo tumani geografik joylashuvi jihatdan asosan tog'li va tog' oldi hududlardan iborat bo'lib, tumanning umumiy maydoni 283 kvadrat kilometr. Shundan 8933 gektar sug'oriladigan yer maydonlari, 3982 gektar lalmi yer maydonlari, 61841 gektar orman va daraxtzorlar, 4047 gektar ko'p yillik daraxtzorlar, 3420 gektar daryolar, kanallar, kollektorlar va drenaj kanallari, 3504 gektar turar joy va tomorqa yer maydonlari, 2725 gektar ijtimoiy soha obyektlari, ko'chalar, maydonlar, 5294 gektar ko'chalar, 164294 gektar boshqa yerlar, tepaliklar va chuqurliklar sanoat hududi elektr tarmoqlari hisobiga to'g'ri keladi. Tumanimizning tog'li hududlarida joylashgan 61841 gektar o'rmon va daraxtzorlardagi mevali va manzarali daraxtlarni va hududni Sarosiyo tumanidagi uzun va qisqa o'rmon xo'jaliklari tomonidan parvarishlash va ularni doimiy nazorat qilish ishlari amalga oshirib kelmoqda. Jumladan uzun o'rmon xo'jaligining Sarosiyo tuman hududida 4,288,400 dan ortiq turli xildagi archa, yasin, kulyon, eldor qarag'ayi, kiparis, akatsiya, achchiq bodom, yong'oq, pista, olma va boshqa shu kabi mevali va manzarali daraxtlar o'sadi. Hozirgi kunda Sarosiyo tumanidagi uzun va qisqa o'rmon xo'jaliklari tomonidan arzon, serhosil va unumchanligi yuqori bo'lgan mevali va manzarali daraxt ko'chalarini aholiga, fermer xo'jaliklariga va qo'shni viloyatlarga yetkazib berib kelinmoqda. Bugungi kunda tumanimizda boshqa sohalar qatori ekologik barqarorlikni ta'minlash, aholining qulay tabiiy muhitga ega bo'lishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, tabiiy resurslardan oqilona va samarali foydalanish yuzaga kelayotgan ekologik muammolarning oldini olish va ularning salbiy oqibatlarini bartaraf etish masalalariga ham jiddiy e'tibor qaratib kelinmoqda. Jumladan, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi bilan hamkorlikda tumanimizdagi 61 ta mahalla fuqarolar yig'inida zarur chora-tadbirlar bajarilib, har bir mahalla bo'yicha ekologik nazoratning jamoatchi inspektorligiga nomzodlar zaxirasi shakllantirildi. Ularning sohaga oid bilim va malakasi oshirilib sertifikatlar berildi. Hurmatli prezidentimiz rahbarligida 2021 yilning 2 noyabr kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash hamda yashil makon umummilliy loyihasini tatbiq etish maqsadida ko'chat ekish bo'yicha 2021 yil kuz oyi va 2022 yil bahor mavsumida jami 1,068,100 dona mevali manzarali daraxt va buta ko'chatlarini ekish rejasi berilgan bo'lib, 2021 yilning kuz mavsumida zarbdor 40 kunlik davrda tumanimizda 493,728 dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi va rejaga nisbatan 102.1%ga bajarildi. Joriy yilning bahor mavsumida 584,600 dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekishlar ham boshlab yuborildi. Shu bilan birga yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Madankon mahallasida ko'p qavatli uylar oldida 1 gektar yer maydonida yashil hudud tashkil etilib, 800 dona manzarali ko'chatlar va g'arsha ko'chatlari ekildi. Bundan tashqari Lutfkor, Hamkorlik, Sangardak va Nilu mahallalari hududida yashovchi mehnatkash va mirishkor dehqonlarimiz tomonidan 19 gektar yer maydonlarida yangi bozorlar barpo etildi. Prezidentimizning 2020 yil 28 dekabrdagi PQ4936 sonli qarori bilan tasdiqlangan investitsiya dasturiga asosan qiymati 7.3 milliard so'm bo'lgan tuman markazidagi Abdulla Qahhor ko'chasida 4.8 kilometr salomatlik yo'laklari qurilish ishlari yakunlandi va 2484 kvadrat metr maydonda tashkil etilgan yashil maydon hududida 214 tup manzarali va 178 ta gul ko'chatlari
ekildi. Zamanavi yaşlar bağı hududunda cami 1335 ta manzaralı daraxtlar ekildi. Mazkur loyiha doirasida 200 tüp çınar, 50 tüp jiyda, 100 tüp yapon saforasi, 80 tüp eman, 50 tüp qayrag'och, 100 tüp akatsiya, 200 tüp yapon tuti, 150 tüp yasen, 200 tüp kaştan, 100 tüp bagriyannik, 100 tüp xila katalpa, 50 tüp gilyon kabi manzaralı daraxtlar ekildi. Vazirlar Mahkamasining yuqori to'polang hamda Bobotog milliy tabiat bog'lari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi ishlab chiqilgan bo'lib, mazkur loyihada tabiatni muhofaza qilish, sog'lomlashtirish maqsadlariga mo'ljallangan 67542 gektar yer maydonida yuqori to'polang milliy tabiat bog'i tashkil etish belgilangan. Hurmatli tumanimiz ahli, muhtaram prezidentimiz rahbarligida 2022 yil 2 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ekologik sohani yanada rivojlantirish sohasida ham aniq vazifalar belgilab berildi. Berilgan vazifalarni bajarishimiz uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, quyidagi ishlarni amalga oshirishimiz tavsiya etiladi. Bunda mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, tumandagi barcha korxona, tashkilot, muassasalar atrofida kamida 10 donadan mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish, ekologiya va o'rmon xo'jaligi ko'chalarini tashkil etish, ko'p yillik qimmatbaho va noyob daraxtlarning kesilishini oldini olish, har bir xonadon tomorqalarida va xonadon atrofida kamida 2 donadan mevali va manzaralı daraxt ko'chatlarini ekish, ko'p qavatli uy-joylarning atrofini obodonlashtirish, mevali va manzaralı hamda gul ko'chatlari ekilishini tashkil etish, ko'p qavatli uy-joylarda yashovchilar uchun 5 donadan tuvakli gullar parvarish qilish, ariq va zovurlarni tozalash, qabristonlarni obodonlashtirish, ekilgan mevali va manzaralı hamda gul ko'chatlari uchun o'z vaqtida agrotexnik tadbirlarni o'tkazish va sug'orishni tashkil etish, chiqindi to'kish madaniyatiga rioya qilishni tavsiya etaman. Hurmatli fuqarolar, hozirgi kunda tumanimizda 217 mingdan ortiq aholi mavjud bo'lib, aholi tomonidan chiqariladigan o'rtacha bir kunlik chiqindi hajmi 126 tonnani tashkil qiladi. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, sanitar tozalash xizmatining tozalikni va ekologik muhitni saqlashdagi o'rni nihoyatda beqiyos. Tumanimizda chiqindilar bilan ishlash tizimini takomillashtirish hamda hududlardagi ekologik holatni yaxshilash borasida ham bir qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Jumladan, Toza hudud davlat unitar korxonasining Sarosiyo tuman filiali tashkil etilgan bo'lib, hozirgi kunda xalqimizga sanitar tozalash xizmatini ko'rsatib kelmoqda. Bundan tashqari, Shorg'un kommunal foydalanishchi MCC tomonidan Shorg'un shahri hududida joylashgan Konchilar, Feroz, Madankon, Bog'ishamol mahallalariga sanitar tozalash xizmati yo'lga qo'yildi va 7 ta yangi ish o'rinlari tashkil etilib, bugungi kunda samarali ish olib bormoqda. Bundan tashqari, maishiy va qurilish chiqindilari bilan bog'liq ishlarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimizning 48-45 sonli qarori ijrosini ta'minlash yuzasidan maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni davlat xususiy sherikchilik asosida amalga oshirish bo'yicha Uzun va Sarosiyo tumanlarida klaster shaklida tashkil etish belgilangan bo'lib, hozirgi kunda tender natijalarining ikkinchi bosqichi yakunlandi. Toza hudud davlat unitar korxonasi Sarosiyo tuman filialida jami 81 nafar xodimlar faoliyat yuritadi. Toza hudud davlat unitar korxonasi 45 ta mahallalar bilan jamoaviy shartnoma tuzib, maishiy chiqindilarni tashish xizmatini ko'rsatadi. Bundan tashqari, xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashining 2021 yil 21 oktyabrdagi 6 sonli qaroriga asosan tumanimizda qattiq va maishiy xo'jalik chiqindilarini olib chiqib ketish bo'yicha jismoniy shaxslarga 1 kishi uchun 3000 so'm, yuridik shaxslarga 54 ming so'm qilib belgilangan. Hurmatli tumanimiz ahli, ekologik madaniyat bir nechta omillar asosida shakllanadi. Tabiat haqida bilim va tasavvurlar, ekologik tarbiya, an'ana va qadriyatlar, ota-bobolarimiz tarbiyasi shular jumlasidandir. Unga mehr-muhabbat har bir insonning qonida mavjud. Inson ona qornidan
tabiat nimetlerden bahraman boladı, nafas boladı, azıklanadı. Tabiat yeryüzündeki cemiki tirik mevcudat üçün mukaddes göşedir. Hurmatlı fukarlar, dumanımızda dayaklar kesilişi ve çıkındılarının bilgilenmeyen joylarga taşlaş kalatı kuzatılsa, duman hakimliginin telegram kanalıda, Sarosiyo telegram botiga yoki ekologiya ve atrof muhitni muhofaza qilish bo'limiga xabar berishlarini so'rayman. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, oldimizda turgan vazifalar nihoyatda zalvorli. Ularni muvaffaqiyatli tarzda amalga oshirish, har birimizdan bor bilim va mahoratimizni ishga solishni, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, Sarosiyo tumanining kelajak avlodlari uchun temir beton bo'laklaridan iborat bir shahar emas, aksincha yashillikka burkangan nurli diyor yaratishni bugundan o'z uyimizdan boshlaylik. İtibarlarınız için rahmat.